Assalomu alaykum. Bugun sizlarga lavanda yog'i haqida ma'lumot beraman. Lavanda o'simligi bo'yi 25 cm bo'ladi. May oyidan boshlab iyun oyigacha gullaydi. Gulini rangi binafsha rangda bo'ladi. Boshqa turdagi lavandalar ham bor, lekin davolashda shifobaxsh lavanda yog'i haqida gaplashib o'tamiz. Lavanda O'rta Yer dengizi sohillarida o'suvchi o'simlik bo'lib, u tinchlantiruvchi, yallig'lanishga qarshi, bakteriyalarga qarshi ajoyib vosita hisoblanadi. Lavanda yog'ining foydali xususiyatlari: teri chuqur tozalab, uni o'lik hujayralardan xalos etadi va terini yoshartirishga yordam beradi. Teridagi turli xil pigment dog'lardan xalos etadi. Shikastlangandagi sochlarni qayta tiklab, qazg'oqlarni bartaraf etadi. Soch to'kilishini kamaytiradi. Lavanda yog'i yuz terisini tez yallig'lanishi bartaraf etadi. Shuningdek, bu yog' ayollar intim gigiyenasi uchun ajoyib vosita. U hayz siklini barqarorlashtiradi. Ba'zi ginekologik kasalliklarda davo bo'ladi. Lavanda yog'i teri kasalliklarini davolashda ham yaxshi natija beradi. Stressni bartaraf etadi, uyquni me'yorlashtiradi va tetiklashtiradi. Teridagi yara, kesiklar va jarrohlik amaliyotidan keyingi yaralarni bitishiga yordam beradi. Bo'g'imlardagi, mushaklardagi bosh og'rig'i va yurak og'riqlarini bartaraf etadi. Og'riq qoldiruvchi vosita sifatida u kompress holatida og'riqli joyga qo'yiladi. Lavanda yog'i ham kuchli afrodik hisoblanadi. U inson emotsional holatini yaxshilaydi, tinchlantiradi va g'azabni bartaraf etadi. Lavanda yog'i tibbiyotda ham keng qo'llaniladi. Lavanda yog'ining kosmetologiyada keng qo'llanilishining sababi, u yuz terisini quruqlashishi, yog' teri pigment dog'larini bartaraf etadi, porlarni toraytirishga xizmat qiladi. Shuningdek, lavanda yog'idan doimish bo'yin va dikkat sohalaridagi mayda ajinlarni yo'qotadi. Chuqur ajinlarni esa ko'zga tashlanmaydigan darajada davolaydi. Teridagi qurishishni yo'qotadi, o'lik hujayralarni tozalaydi. Lavanda yog'idan tana parvarishida ham keng qo'llaniladi. Uning yordamida aroma vannalar, uqalash muolajalari, sellulitdan xalos etish niqoblar tayyorlash mumkin. Lavanda yog'i tinchlantiruvchi xususiyatga ega bo'lib, sababi bu muolajalarni uyqudan avval o'tkazgan maqsadga muvofiqdir. Lavanda yog'i sochlar uchun. Lavanda yog'i sochlar parvarishida ham keng qo'llaniladi. U yordamida soch uchun mo'ljallangan shampunlar, balzamlar va boshqa soch uchun mo'ljallangan vositalarni to'yinlantiradi. Lavanda yog'i yordamida uy sharoitida ham soch uchun niqoblar tayyorlash mumkin. Bu niqobni tayyorlagandan so'ng bir necha soat davomida qo'llash lozim. Aks holda lavanda yog'i o'z foydali xususiyatlarini, yoqimli iforini yo'qotadi. Lavanda yog'idan foydalanishi mumkin bo'lmagan holatlar ham mavjud. Ya'ni yog' tarkibidagi ba'zi bir komponentlar allergiya chaqiradigan, allergiyaga moyilligi bor insonlar foydalanishlari mumkin emas. Homilador ayollar va laktatsiya davrida foydalanish taqiqlanadi. Kamqonlik, yod va temirga boy bo'lgan vitaminlar iste'mol qilinayotgan vaqtda ham qon bosimini tushib ketish holatida qo'llash mumkin emas. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177 0005 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.